Mani bir kishi iltimos qildi. Borib Yosinni o'qib qo'ying dedi. Bir dodaga. Borsam, kirsam, bitta katta mana shunaqa bundan sal kattaroq xonada bir 30 ta ayol kirib olgan. Hali otaxon og'ir bo'lib yotibdilar, harsillab yotibdilar. Kirib olishgan. Men aytdim, hammani chiqinglar dedim. Chiqinglar, o'sha tashqarida duo qilib o'tiringlar dedim. Keyin derazalarni ochtirib, Yosinni o'qidik, duo qildik. Chiqayotganimizda o'g'illari Abdulla aka degan bola ekan, o'g'illari Tikoda olib keladilar. Menga aytdilar, "Qora aka" dedilar, ha. Asrda bo'lasizmi hali dedilar. Endi ertalab bo'layotgan ish. Aytdim, ha, nasib qilsa nima edi desam, yo odamlarni qabrlarini tayyorlatib qo'ydim, anaqa manaqa, mabodo bo'lmay qoladigan bo'lsalar, o'zingiz o'qib berasiz janozani asrda. Men aytdim, hey, nima qiling, iymonlarni salomat qilsin, yaxshi qolsinlar, unaqa bunaqa. Oxiri vafot etdilar, bomdodga chiqarildi. Bomdodga. Men bomdodda o'zim o'sha yerdaman. Keyin bu kishiga o'xshagan bitta kichkina bola chiqdi. Vali bo'libdi. Men aytdim, ukam dedim, adangiz chiqsinlar, Abdulla akani chaqiring dedim. Yig'layapti ana bular. Adangiz chiqsinlar desam, yo'q, adamni janozalari deydi. Tushunman nima? Uncha-munchaga o'zimni yo'qotmaydigan, shokka tushmaydigan haligi joyda o'zimni yo'qotdim. Ukam tushunmadi. Otingiz nima desam, Abdurahmon dedi. Dodangizni man o'qigan. Ana dodam o'tiribdilar, yaxshi qoldilar Yosinni o'qiganingizda. Analar deydi. Bu qarasam doda o'tiribdilar haligi. Haligi ketdi bo'lgan doda o'tiribdilar, o'g'li o'tib ketibdi. Ana o'zida ana menga asrda janozani o'qib berasiz otamni degan o'zi uni janozasini o'qidik, qarang.